Sotuvga mana Yevropa ayg'irimiz chiqdi. Bunga sanamiz 2026 9-iyun. Bo'ylari yoshiga kelsa 8 yashar. Bo'lsa bo'lsin kattasidan, bitta bo'lsin zo'ridan bo'lsin degan aka ukalarga tavsiya qilamiz bu ayg'irimizni. Jonivor bo'yniboshi, ko'kraklari, kallaboshlariga ham rahmat berib qo'yinglar. Yoshidan so'ragan aka ukalarga yozi bilan maza qilib minib kuzlarga kelganda xudo xohlasa uloqlarda ham minib yursangiz xudo xohlasa havas qilib qo'yishadigan ayg'irlardan bittasi bu jonivor. Turug'iga ahamiyat berib qo'ying bu jonivor. Telefon nomerlarini qoldiramiz. Kimga shunaqa kattasidan so'ragan aka ukalarga bu videomizni jo'natib qo'ysanglar ham bo'laveradi xudo xohlasa. Kamiga uyurlari ham bor, sinovdan o'tgan jonivor. Biyasi bor aka ukalarga ham tavsiya qilamiz. Narxiga kelsa, narxini 12 ming dollar deyapmiz, yana kami bor. Qashqalariga ham bir ahamiyat berib qo'yinglar jonivorni. 3 qashqa peshonasida o'ziga yarashgan bitta kichkinagina qashqasi ham bor. Mana jonivor, qo'llari ham chaqqongan.